Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar, ustozlar. Bugun musobaqaga keldik. Suvni qattiqligiga ma'lumot beramiz. Xo'p, suvni qattiqligi birligi bo'ladigan bo'lsa milligramm ekvivalent taqsim litrda bo'ladi. Bu masalalarda bu suvni qattiqligi nima? Suvni qattiqligi yoki qattiq suv nima degan holatda bo'ladigan bo'lsa, qattiq suv deb nimaga aytiladi? Qattiq suv deb tarkibida kalsiy va magniy ionlari bor suvni biz qattiq suv deymiz. Va tarkibida kalsiy va magniy ionlari bor suvni biz qattiq suv deymiz. Xo'p, qattiq suv ham o'zi ikkiga bo'linadi. Doimiy qattiqlikka ega bo'lgan suv bor, keyin vaqtinchalik qattiqlikka ega bo'lgan suv bor. Agar kalsiy va magniy ionlari gidrokarbonat ionlari bilan birga keladigan bo'lsa, ya'ni suv tarkibida gidrokarbonat ionlari bilan birga bo'lsa, bu suvni biz vaqtinchalik qattiqlikka ega bo'lgan suv deymiz. Nima uchun vaqtinchalik qattiqlik deyiladi? Sabab kalsiy gidrokarbonat, magniy gidrokarbonat ionlari, tuzlari bor suv qaynatilganda parchalanib ketib qoladi-da, qattiqligi yo'qoladi. Misol kalsiy gidrokarbonat bo'lsa, suvni qaynatamiz, parchalanib ketadi, kalsiy karbonat, karbonatdan suv chiqadi, kalsiy karbonat cho'kib ketadi. Shuni hisobiga kalsiy ionlari yo'qoladi. Shuning uchun vaqtinchalik qattiqlik deyiladi. Agar xlorid va sulfat ionlari bilan birga tuz hosil qilgan bo'lsa, bu doimiy qattiqlik deyiladi. Bu doimiy qattiqlik deyilishiga sabab qaynatilganda yo'qolmaydi. Misol magniy xlorid, kalsiy xlorid, magniy xlorid yoki kalsiy sulfat, magniy sulfat holatda bo'lsa, qaynatilganda parchalanmaydi, o'z-o'zidan qattiqligi yo'qolmaydi. Unda nima qilinadi? Faqat ularda doimiy qattiqlikka ega bo'ladigan bo'lsa, kimyoviy usullar bilan yo'qotish mumkin xolos. Misol uchun karbonatlar ta'sir ettirib, fosfatlar ta'sir ettirib, shunga o'xshash holat. Buni endi to'liq shu nazariy ma'lumotini 9-sinfda berilgan. 9-sinfda nazariy qismini o'qib olamiz. Biz asosan masalalar haqida gaplashamiz. Demak, suvni qattiqligi 9-sinf degan kitobda bor, shuni o'qib olamiz. Reaksiyalari boshqa-boshqalarini. Xo'p, biz masalalarda nima deymiz? Suvni qattiqligi nima deyiladi? Ta'rif bo'yicha suvni qattiqligi deb 1 litr suvdagi kalsiy yoki magniy ionlarini milligrammlardagi ekvivalentlar soni. Milligrammlardagi ekvivalentlar soni bu suvni qattiqligiga misollar. Xo'p, lekin sizlarga ilojimiz boricha osonroq usulni o'rgataman. O'zini ta'rif bo'yicha o'zini ishlanish qoidasi bilan ishlaymiz. Biz sal boshqacharoq usulni o'rgatamiz, osonroq bo'ladi. Xo'p, uning uchun nima bo'ladi desa, uning uchun birinchi o'rinda biz normal konsentratsiyani bilishimiz kerak. Normal konsentratsiya nima? Normal konsentratsiya ta'rif bo'yicha 1 litr eritmadagi erigan moddani grammlardagi ekvivalentlar soni. Ya'ni aytaman, normal konsentratsiya 1 litr eritmadagi erigan moddani grammlardagi ekvivalentlar soni. Buni qanday topamiz? Erigan moddaning massasini uning ekvivalentiga va eritmaning hajmiga bo'lamiz. Eritmaning hajmi har doim litrda bo'lishi kerak. Xo'p, endi normal konsentratsiya suvni qattiqligiga nima aloqasi bor? Agar suvni qattiqligi ta'rifini qo'yadigan bo'lsak, 1 litr suvdagi kalsiy va magniy ionlarini milligrammdagi ekvivalentlar soni. Agar biz uni 1 litr suvni ham asli eritma deb olsak, eritmaning ichida kalsiy va magniy ionlari bor deb tushunishimiz kerak. Faqat bundan farqi, normal konsentratsiyadan farqi milligrammlardagi ekvivalentlar sonidan hisoblanadi. Ya'ni nima degani? Farqini tushuntiraman. Normal konsentratsiya 1 litr eritmadagi erigan moddaning gramm ekvivalentlari, suvni qattiqligi 1 litr suvdagi erigan kalsiy va magniyning milligramm ekvivalentlari. Demak, normal konsentratsiya gramm ekvivalent, suvni qattiqligi milligramm ekvivalent. Nima qilamiz? Biz suvni qattiqligini topish formulasini o'ylab topamiz shundan. Xo'p, normal konsentratsiya grammlardagi ekvivalent ekan. Suvni qattiqligi milligrammlardagi ekvivalent ekan. Xo'p, nima qilamiz? Normal konsentratsiya grammda bo'ladigan bo'lsa, milligrammga o'tish uchun, nima qiladi? Grammdan milligramga o'tish uchun 1000 ga ko'paytiramiz.
Demak, normal konsentratsiyani mingga ko'paytiramiz degan formula kelib chiqadi. Normal konsentratsiyani hamma ham biladi. Suvni qattiqligi ko'pincha holatda abituriyentlarda esdan chiqib qoladigan mavzu. Ya'ni ta'rifi, ishlanishi esdan chiqib qoladi. Agar bu holatda bog'lab oladigan bo'lsanglar, umuman esdan chiqmaydi, chunki normal konsentratsiya juda ko'p keladi e'tiborlarda. Demak, normal konsentratsiya nima ekan? 1 litr e'tiborga ergan moddani gram ekvivalentadi. Suvni qattiqligi milligram ekvivalent. Biz gramdan milligram o'tishni mingga ko'paytirardik. Shuning uchun normal konsentratsiyani mingga ko'paytirsak, suvni qattiqligi chiqadi. Demak, har doim suvni qattiqligiga oid misol kelib qolsa, avval biz normal konsentratsiya topamiz va mingga ko'paytirib ko'ramiz. Masalan, test tayyorlaganmiz shu mavzuga oid, buni kanalga joylab qo'yamiz. Misolcha aytaylik. Birinchi savol. Shu testdagi 500 litr suvda 202,5 gram kalsiy gidrokarbonat borligi ma'lum bo'lsa, suvni qattiqligini toping. Biz suvni qattiqligini topishimiz kerak. Birinchi nima topamiz? Birinchi normal topamiz. Normal topishni nima qilamiz? Erigan modda massasini, uning ekvivalenti va eritmani hajmiga ko'paytiramiz. Endi suvni qattiqligida eritma suvga to'g'ri keladi. Xo'p, yozamiz. Normal konsentratsiya hisoblayman. Erigan modda kalsiy gidrokarbonat. Massasi, erigan modda massasi berilyapti 202,5 taqsim, buni ekvivalentini hisoblaymiz. 61 dan ikkitasi 122, 40 bo'lsa 162, demak 81 bo'ladi. Ko'paytirilgan hajm 500. Bo'lamiz. Bu ikkalasi qisqaradi. 81 ga bo'linib ketsa bu 2,5. Bu 1 bo'lib qoladi. Biz 2,5 ni 500 ga bo'lishimiz kerak bo'ladi. 2,5 ni 500 ga bo'lsak 0,1000/5 normalli chiqadi. Bu normal chiqdi. Endi suvni qattiqligini topishni nima qilamiz? Normalni mingga ko'paytiramiz. Demak, suvni qattiqligi nechiga teng? 0,1000/5 ni mingga ko'paytirsak 5 ga teng degan javob keladi. Yoki yana aytaylik, buni naborot berib qo'yishim mumkin. Misol aytaylik 11-misol. Nima deyapti? Suvni qattiqligi 3 ga teng. Endi suvni qattiqligini berib qo'ysak-chi. Suvni qattiqligini berib qo'yilgan bo'lsa, biz normalga o'tib olishimiz kerak bo'ladi-da. O'z-o'zidan formuladan keltirib chiqarsak, suvni qattiqligidan normalga o'tish uchun milligramdan gramga o'tishimiz kerak. Buning uchun milligramlardagi ekvivalentlar soni, ya'ni suvni qattiqligini biz mingga bo'lib qo'yishimiz kerak. Demak, nima beryapti 15-savolda? Qattiqligi 3 ga teng. Suvni qattiqligi 3 ga teng bo'lsa, demak, normal konsentratsiya 0,1000/3 normal deydigan. Demak, bizda normal konsentratsiya bor formulamizda. Keyinchi, qanday hajmda suvni yumshatish uchun 100 suv tarkibida bo'lishi kerak ekan, shu 131,4 gram magniy gidrokarbonat bo'ladi degan holat. Demak, bizda nima bor? Magniy gidrokarbonat massasi berilgan. Uni ekvivalentini topib olamiz, hajm hisoblashimiz kerak. Hajm topishimiz uchun va litr topishimiz uchun bu yoqqa tushsa litr bu yoqqa chiqadi. Massa taqsim ekvivalent ko'paytirilgan S normal degan holat bo'ladi. Massa qancha berilyapti? Massa 131,4. Erigan modda magniy gidrokarbonat ekan. Buni ekvivalentini hisoblashimiz kerak. Tuzak ekvivalent topish uchun molekulyar massasini metal valentligi indeksiga ko'paytmasiga bo'lamiz. Demak, hisoblaymiz. 61 da ikkitasi 122, 24 bo'lsa 146, 146 ni 2 ga bo'lib oladigan bo'lsak, ekvivalenti 73. Ko'paytirilgan normal konsentratsiya 0,03. Bo'lamiz. 131,4 ni bo'lishimiz kerak 73 ga. Demak, qisqarib ketadi. Bu 1,8, bu yerda 1. Demak, biz 1,8 ni bo'lamiz. Bu yerda 0,1000/3 da 0,1000/3 ga bo'lib olishimiz kerak. 1,8 ni bo'lsak 0,1000/3 ga 600 litr. Demak, suvni hajmi 600 litr bo'ladi. 600 litr desak, javob o'z-o'zidan azobga to'g'ri keladi. Shunga o'xshaymiz. Demak, bizga bitta narsani yordam beradi, normal konsentratsiya.
Lekin havo konsentratsiyasi bilan yaxshi ishlashni bilsak, suvning qattiqligi bizga muammo bo'lmaydi. Nima uchun? Havo konsentratsiyasini topamiz, mingga ko'paytirsak suvning qattiqligi chiqadi. Agar suvning qattiqligini berib qo'ygan bo'lsa, havo konsentratsiyasiga to'lamiz. Buning uchun nima qilamiz? Suvning qattiqligini mingga bo'lib olamiz degan. Demak, shu holat bo'ladi. Shu formula bo'yicha ishlasa, testlar joylab qo'yamiz. Ishlab, kalitlarini o'zimga jo'natib qo'yasizlar, tekshirib beraman albatta.